Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Bugun e'tiboringizga bor yo'g'i 108 sotix yer maydoniga mo'ljallab chizilgan ikki qavatlik коробка holatidagi uyning qisqacha обзор i bilan tanishtirib o'taman. Avvalo, videolarimiz kimgadir ma'qul bo'layotgan bo'lsa, o'zlaringizni bittadan layk va подписка tugmalarini bosishlaringizni ayamasangiz, bizning ham keyingi videolarda sizlarning xohishlaringizga qarab har xil videolarni chiqarishga motivatsiya bo'ladigan umiddaman. Va uyimizning umumiy tushuntiradigan bo'lsak, eniga mana 9 metr va uzunasiga 20 metr bo'lyapti. Shu holatida 108 sotix va mana shuncha kichkina bo'lishiga qaramasdan, uyimizda to'qqizta xonasi bor, ya'ni bu ikkita oilaga mo'ljallangan uy proyekti bo'ladi. Endi uyimizni bir boshdan ko'cha tomondan обзор qilamiz va birato'la video davomida uyimizga ketadigan material xarajatlarni ham qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'taman. Mana bu yerda ham material xarajatlari hammasi keltirilgan, o'shalarni birma bir ko'rib chiqamiz. Umumiy ko'cha tomondan qaraydigan bo'lsak, eniga 9 metr. Mana bu darvozaxonamiz, mashinamiz bemalol sig'adi. Yonida bitta hojatxona ham joylashtirilgan. Hozir buni hovli tomondan qaraganda ko'rib o'tamiz. Va mana bu yerda ko'chadan qaraganimizda bitta mehmonxona tushadi, uzunasiga ko'cha tomonga qaragan. Va buning ustida balkoni ham bor va спальный xonamiz, ota onalar uchun yotoqxonasi o'zining mana bunday chiqadigan balkoni bilan birga bo'ladi. Va ikki tomonda, bu tomonda qo'shni bo'lganligi uchun devorlarimiz глухой qilingan, bu tomonimiz ham xuddi shunday qo'shni bo'lganligi uchun глухой qilingan bo'ladi. Va bu tomondan tushuntiradigan bo'lsak, hovli tomondan mana darvozaxonadan to'g'ri o'tib kelamiz. Mana bu yerda zinadan asosiy uyimizga kiramiz. Kirganimizda bu yerda hol bo'ladi va shu holimizdagi mana podval bo'ladi. Mana bu yerdan hozir ko'rsatib o'taman. Va bu tomonimizda mana bu oshxonamiz bo'lyapti, mana bu derazamiz va buning ustida mana bu yotoqxonamiz, ota onalar, bu yerda koridorimiz bo'ladi, санузел larimiz hammasi joylashgan. Va ikkinchi qavatimizda ham xuddi shunday birinchi qavatdagi bo'lgandek bitta katta hol bor va shu holda hamma xonalarga o'tiladi. Va orqa tomondan qisqacha tushuntiradigan bo'lsak, uyimizning orqasida ozgina joy qoldirilgan, yorug'lik tushishligi va havo almashishligi uchun mana shunday mana to'rtta derazamiz uchun xizmat qiladigan joy qoldirilgan. Uyimiz kichkina bo'lishiga qaramasdan, birinchi qavatimizda ikkita yotoqxona bor. Mana bu bitta yotoqxona yoki bolalar xonasi sifatida ishlatsa ham bo'ladi. Bunisi ham bitta yotoqxona va shu yotoqxona o'zidan to'g'ri orqaga chiqsa ham bo'ladi. Tepada ham xuddi shunday ikkita bolalar xonasi joylashtirilgan. Umumiy ko'rinishi mana shunday holatda bo'lyapti. Endi bir boshdan hammasini ko'rib, material xarajatlarini qisqacha ko'rsatib, tushuntirib o'taman. Avvalo, uyimizning betonidan boshlaydigan bo'lsak, mana shunday holatdagi mana betonimiz bo'lyapti. Mana shu holatda mana podvallari bilan, hammasi bilan qo'shib hisoblaganda, buni tagida o'zining подушка si ham bor, hozir ko'rsataman. Mana bunday подушка lari ham bor. Mana shu holatdagi betonimizga umumiy hisobda 61 kub atrofida, 60 kubdan ziyodroq beton sarflanadi. Va betonimizni mana qo'yganimizdan keyin mana bu qismimiz mana podval bo'lyapti, ikki qismga bo'lingan podval va buni ustidan mana bunday shaklda plitalarimiz tushadi, har xil размер dagi plitalarimiz. Mana bu yerlarga uchtadan plita ketadigan bo'lsa, plitalarni hammasini sonini mana bu yerda yozganman. Va buni ustidan bo'lgandan keyin mana bu yerlari обвязка qilib, qolgan joylari zinaga, monolitga qo'shilib, hammasi yopilib ketadi va birinchi etajni podval qismimiz, beton qismimiz shu bilan tugaydi. Va endi birinchi qavatini ko'rib chiqamiz. Endi birinchi qavatini ko'ramiz. Birato'la ketadigan g'ishtlar sonini ham aytib o'taman. Birdan boshidan aytib qo'ya qolay. Mana birinchi qavati, ikkinchi qavatimizga umumiy hisobda mana shu полторашка pishgan g'ishtimizdan 38 000, 40 000 atrofida mana shunday sarflanadi. Bunda pishgan g'isht ishlatsa ham bo'ladi, xom g'ishtdan foydalansa ham bo'ladi. Uyimizni tannarxi ancha arzonroqqa tushadi. Xo'sh, planga keladigan bo'lsak, общий mana tepadan ko'rinishi, mana bu darvozaxonamiz bo'lsa, to'g'ri mashinamiz bilan kiramiz. Mana bu yerda bitta mashina sig'adi, mashina kiradigan joy bo'lsa, mana bu yerda mashinamiz turadi va to'g'ri o'tganimizda mana bu yerdan mehmonxonamizga hovlidan kiradigan eshigimiz, uchta zina bilan alohida kiramiz va bu mehmonxonamizga alohida mana bu oshxonamizdan ham to'g'ri kirsa bo'ladi. Va bitta hovlimiz uchun mana bu yerda ixchamgina hojatxona qoldirib ketilgan. Va bu yerdan asosiy uyimizga mana zinadan kiramiz va tagiga mana podvalga mana bu yerdan to'g'ri zinani tagidan kirib ketiladi. Va mana bu yerda kirganimizda mana bu yerda o'rtada hol bo'ladi. Asosiy holimiz, shu yerdan hamma xonalarga o'tiladi. Masalan, mana bu yerda oilaviy o'tirib, televizor ko'rib dam oladigan xona sifatida ishlatsa ham bo'ladi. Mana bu yerga угловой divan bo'ladigan bo'lsa, bu yerda masalan choy ichadigan joyi va mana bu yerga televizor qo'yib, kattagina televizor qo'yib, bemalol oilaviy o'tirsa bo'ladigan joy bo'lyapti. Va shu holni o'zidan to'g'ri mana bu koridorcha orqali oshxonamizga o'tamiz. Bu yerda. Mana bu yerda ovqat pishiradigan oshxona mebellari joylashsa, qolgan narsani mana bu yerda ham ozgina ixchamgina stol qo'yib o'tirsa ham bo'ladigan joy bo'ladi. Va shu oshxonani o'zidan to'g'ri mana bu yerdan mana mehmonxonamizga ham ovqat mehmonlar kelganda tashishlik uchun запасной eshik qoldirib ketganmiz. Va asosiy санузел larimiz birinchi qavatimiz uchun mana bu yerdan kelganda bu yerda nimalarni, hojatxona, hammomlardan hidi chiqmasligi uchun, ovozi chiqmasligi uchun санузел imiz uchga bo'lganmiz. Mana bu yerda ozgina bufer zonachasi bor, раздевалка, yuvinadigan xonasi. Va eshikdan mana bu ochganda ham birdaniga hojatxona ko'rinmaydiyu, mana bu to'siq vazifasini o'taydi. Bu yerdan kirganimizda mana bu yerda раковина, pakvina, shunga o'xshagan раздевалка bo'ladi va shu yerni o'zidan alohida ikkita eshigimizdan bittasi hojatxona, bittasi hammomga kiriladi. Mana bu yerda qaraganda ham birdan eshigi ko'rinmaydi. Mana bunday holatda bemalol oilaviy televizor ko'rib o'tirsa bo'ladigan joy bo'ladi. Xo'sh, keyingi xonalarimiz mana bitta детский xonamiz. Bu yerdan to'g'ri o'tadigan bo'lsak, mana bu zinamiz. Zinadan to'g'ri mana podvalga tushib ketamiz bu yerdan va bunisidan to'g'ri ikkinchi qavatimizga chiqadigan joyimiz bo'ladi. Va bu yerda mana ikkita yotoqxonamiz. Bu yerda mana bittasi детский xona bo'lsa, bittasi ota-onalar uchun yotoqxona vazifasida xizmat qiladi. Umumiy ko'rinishi birinchi etajimiz mana shunday holatda bo'lyapti. Regel kolonnalarni ham material расход larini aytganman, armaturalar mana bu yerda yozilgan. Menimcha, aytib o'tirishim shart emas. Umumiy hammasi umumiy o'rtacha hisobda hisoblangan. Va birinchi qavatimiz bo'ldi. Endi ikkinchi qavatini ko'rib chiqamiz. Birinchi qavat regel kolonnalari hammasi qo'yib bo'lganimizdan keyin mana bunday holatda plitalarni joylashtiramiz. Har xil размер dagi, birligi ham bor, 1,20ligi ham bor. Enini aytyapman. Va uzunasi ham har xil bo'lgan. Umumiy hisobda plitalarimiz, xo'sh, mana bu yerda keltirilgan. Mana 105 metr atrofida mana shunday plita sarflanadi. Mana shunday holatda bo'ladi. Va qolgan joylari mana bu darvozaxonamiz ustiga bolor qo'yib, yog'och vassa qilinadi. Bu yog'ini lombos qilib yopiladi. Darvozaxonani ustiga menimcha plita shart emas. Buni ham nimalarni keltirganman, hammasi mana bu yerda yozilgan bo'ladi. Va plitamizni girdilari, atroflari mana bunaqa plita qo'yib bo'lmaydigan joylari hammasi monolitdan mana bunday qilib yopilib ketadi. Mana zinani joylari, mana bu yerlar. Bu yerga chunki uchta qo'yib bo'lmaydi, shuning uchun ikkita qo'yib orasi ochiq qolingan. Va undan ham qiziqroq joyi, mana bu yerda ikkinchi qavatimizda санузел bor. Как раз санузел ning trubalari o'tishligi uchun mana monolitni teshsa bo'ladi. Plitani teshib bo'lmaydi, shuning uchun monolitda как раз joy qolyapti, shu yerdan to'g'ri trubalar o'tib ketadi. Mana shunday holatda birinchi qavatimiz bitadi, keyin ikkinchi qavatni boshlayversak bo'ladi. Va buni ustidan mana bunday qilib ikkinchi qavatimizni teramiz. Buni ham g'ishtdan. Eslatib o'taman, bularni g'ishtdan ham, pishiq g'ishtdan ham, xom g'ishtdan ham, hatto gazoblokdan ham ishlatib tersak bo'ladi mana shunday holatda. Endi ikkinchi qavatimizni planini tushuntirib o'taman. Mana zinadan to'g'ri chiqib keldik. Chiqqanimizda bu yerda ham mana birinchi qavatda bo'lgandek kattagina hol. Bu yerda ham bemalol divan, kreslo qo'yilib, oilaviy yoki dam oladigan xona sifatida ishlatsa bo'ladi. Va chiqdik mana zinadan to'g'ri chiqdik. Mana bu yerda санузел larimiz birinchi qavatda qanday bo'lsa, bu yerda ham xuddi shunday, faqat eshigini joyi o'zgargan. Bu yerda mana ozgina bufer zonachasi bor, yuvinish xonasi va shuni o'zidan to'g'ri alohida hojatxona va alohida hammomga kiriladi. Bu ikkinchi qavatimiz uchun общий санузел larimiz bo'lyapti. Va buni ham zinadan chiqqanimiz chap tomonda ikkita xonamiz bor. Birinchi qavatda qanday bo'lsa shunday. Bu yerda ham bitta xona, bu yerda ham bitta xona bo'lyapti. Shu hisobda birinchi qavatimizda ham to'rtta xona, aniqrog'i beshta xona, ikkinchi qavatimizda to'rtta xona bo'lyapti. Umumiy hisobda to'qqizta xona bo'lyapti. Bu yerda ham mana bularni ham форточка lari orqa tomonga qaragan bo'ladi. Mana shunday holatda. Va keyingi asosiy yotoqxonamizga, ota-onalar uchun yotoqxonamiz, мастер спальня ga o'tadigan bo'lsak, mana bu holdan to'g'ri koridorcha orqali o'tamiz. Mana bu yerdan to'g'ri eshigimiz va mana bu derazamiz koridorni yoritib turadigan oyna bo'ladi. Bu yerdan to'g'ri o'tamiz, mana eshigidan to'g'ri yotoqxonamizga kiramiz. Kirganimizda mana bu yerda mana balkonga to'g'ri chiqadigan mana eshigimiz bor. Chiqib yoz kunlari, qish kunlari ham hatto chiqib o'tirsak, ko'cha tomon chiroyli ko'rinib turadi. Va buning o'zini ichida санузел i ham bor. To'g'ri mana bu yerdan kirganimizda umumiy ikkinchi qavatimiz yotoqxonasi uchun санузел i bo'lyapti. Общий ko'rinishi mana shunday holatda bo'lyapti ikkinchi qavatimiz. Xo'sh, endi tom qismlarimizni ko'rib chiqamiz. Darvozaxonani tomini yopib olamiz mana bunday holatda tomlarini. Nasib bo'lsa, tomlarni ham. Ketadigan materiallarni hisoblashga harakat qilamiz. Tomlarga juda sal murakkabroq bo'lganligi uchun unga biroz vaqt ketadi, kuch sarflash kerak. O'shaning uchun nasib bo'lsa ularni ham asosda yo'lga qo'yamiz. Xo'sh, bu darvozaxonamiz tomini yopib bo'lgandan keyin ikkinchi qavatimizni ustini plita qilmaymiz. Mana bolor sistemasida qilyapmiz. Sal ozroq arzon tushishligi uchun. Mana shunday bolorlar qo'yib chiqiladi. Ustidan massa uchun обрешётка reshotkalar qo'yib chiqiladi va ustidan bemalol qamish to'shab lo'mboz qilinadi. Bularni ham mana nimalarni hammasini keltirganman. Qancha ketishliklar, расход lari keltirilgan. Va oxirida mana bunday qilib, chiroyli qilib tomlari yopiladi. Общий ko'rinishda mana shunday holatda bo'lyapti. Mana yurtdoshlar, qo'ldan kelgancha ko'rsatib tushuntirib o'tdim. Biror talab, takliflar, buyurtmalar bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Umumiy ko'rinishda mana shunday. Kimga shunaqa uylar, proyektlar kerak bo'lsa, o'zlaringizning fikrlaringizni kommentariyalarda yozib qoldiringlar. Qanaqa uylar sizlar uchun muhim, bir etajlimi, ikki etajlimi, qanaqa sotixga mo'ljallangan, nechta xonalar bo'lishi kerak. O'shalarni o'zlaringizning fikrlaringizni kommentariyalarda yozib ketsalaringiz, keyingi videolarda albatta shularni inobatga olib chiqarishga harakat qilaman. Umumiy mana tomlari tepadan ko'rinishi mana shunday holatda bo'lyapti.